Енді рационал көрсеткішіне дәрежаның қосылдарымдан танышып шығамыз. А, мұсбат сауын болсын. Оқалда рационал көрсеткішіне дәрежалар қам, натурал көрсеткішіне дәреже, екі бүтін көрсеткішіне дәреже кәбі қосылдарға еге. Бірінші қосы, А дәрежесі П, көпайтыру А дәрежесі Q. Асаслар бір қыл бөлгенде, дәреже көрсеткішілері қошылады. Мысалын көреміз. А дәрежесі 1 тақсым 2 қошу, 5 тақсым 6. 2 білен 6-ге ұмын мақраш 6 болады. 3 көп айтырылады. Дейін. А дәрежесі 3 тақсым 5, 8 тақсым 6. Яки А дәрежесі 4 тақсым 3. İkinci қосы. Бөлінгенде дәреже көрсеткішілері айырылады. Etibar verin, asas bir xil. Misal, mana bu ifadani soddalashtiramiz. A darajasi bo'lib bo'lganligi sababli daraja ko'rsatkichlari ayriladi. 3 taqsim 4 minus 1 taqsim 2. Keyin A darajasi 4 va 2 ga umumiy maqrash 4 bo'ladi. Bunga 2 ko'paytiriladi. 3 minus 2 1 ga teng. Demak, A darajasi 1 taqsim 4. Uchinchi xossa, darajaning darajasi, uni hisoblash uchun daraja ko'rsatkichlarini ko'paytirishimiz kerak. A ko'paytiruv Q. Misol, bu teng A darajasi 2 taqsim 3 ko'paytiruv minus 4 butun 10 dan 5. 3 bilan bu sonni qisqartirsak, bu yerda minus 1.10 qoladi. Demak, teng. A darajasi 2 ko'paytiruv minus 1.10 minus 3 ga teng. Yoki 1 taqsim A darajasi 3. Keyingi xossalari mana bu tengni ko'rib chiqamiz. A daraja A ko'paytiruv B darajasi P. P har ikkalasiga tegishli bo'ladi. A ning p-inchi darajasi ko'paytiruv B ning p-inchi darajasi. Misol ko'ramiz. Teng. Bu yerda A ning o'rnida 16 darajasi minus 2 kelyapti. B ning o'rnida 81 darajasi minus 1 kelyapti. Mana shu sababli buni biz mana P ning o'rnida minus 1 taqsim 4. Demak, 16 darajasi minus 2 darajasi minus 1 taqsim 4 ko'paytiruv 81 darajasi minus 1 darajasi minus 1 taqsim 4 teng 16 darajasi bor ko'paytiradigan bo'lsak minus 2 ko'paytiruv minus 1 taqsim 4 1 taqsim 2 81 darajasi minus 1 ko'paytiruv minus 1 taqsim 4 1 taqsim 4 teng 16 4 ning kvadrati shu sababli 4 ga teng 81 3 ning 4-chi darajasi 3 ga teng 12 ga teng. Keyingi formula A taqsim B darajasi P. A ning P-chi darajasi bo'lib B ning P-chi darajasi. Shunday hisoblanadi. Teng A ning o'rnida 9 B ning o'rnida 25, P ning o'rnida 3 taqsim 2 kelyapti. Demak, 9 darajasi 3 taqsim 2 bo'lib 25 darajasi 3 taqsim 2 teng 9 3 ning kvadrati, shu sababli 3 ning 3-chi darajasi 25 5 ning kvadrati 5 ning 3-chi darajasi teng 3 ning kubi 27, 5 ning kubi 125.